Ekşen bu kunu Alay Pazarı'dan, yanınızdaki Alay Pazarı'dan 1000 yıldır gibi de tüyer aldım. Kim nişanlı? Hiç kim. Lakin siz talebeler bir haftada 26 saat leksiye seminer derslerde oturasınız. Bir yılda 30 hafta okuyorsunuz. 4 yıl okuyorsunuz. Şunu 3,5 yılda kupaytırsak, praktikalarınızı çıkarıp taşlar. 2730 saat leksiye ve seminer derslerde oturasınız. Siz tamamlayıp gitkenden kiyin. Enstitüttü tamamlayıp gitkenden kiyin. Kaysi damlarının bir sohbetlik leksiyasını 4 yıldan kiyin sonrası islap veriyorsunuz. Ben bugün haklıyım. Mehmanımız bile bana etken fikirlerimde 4 yıldan kiyin hem, 10 yıldan kiyin hem islap veriyorum. Amin ben her talepsizlerim ihtiyal etkenimde bundan kiyin. Ben gerekende Alay Pazarı'dan tüyü aldım, satı aldım. Yani ne istiyorsunuz? Kerakli fanni, kerakli joyi esimizda qolmaydi. Nima uchun? Mirza Hafizov. Palm Jumayradan. Palm Jumayra nima edi? Joy. Dubaydagi palmaga o'xshatib qurilgan orol. Palm Jumayrada zo'r degan restoran ochdi. Buni ham eslab qolasiz. Fozil Qoriyev. Pukin ve Pattaya orollarından Tayland'da Uzbekistan lezzeti degen restoranlar tarmağını açtı. Suhrab Nasimov. Janubi Koreya'da Uzbekler ko Samarkand degen kafe restoranı açtı. Bugünkü mehmanımız. Dikkat ile işte savallarga savallar tayarlayıp duramız. Hikmet'e Abdurrahmanov. Hozirgi aytgan, yuqorida aytgan va o'rtoqlarimiz familiyasini aytdim hammasini. Ulardan ham ko'proq salmoqliroq bizneslarni, tadbirkorlik ishlarini, olimlik ishlarini O'zbekistonda qilmoqchi. Ko'p gapirib o'tirmayman, mehmonimizga so'z navbatini beraman. Rahmat. Men shu O'zbekistonda taxminan 15 yil davomida biznes qilib kelganman. Xususan hozirgi qilayotgan bizneslarimizni 15 yil ilgari boshlaganman. Qaysidir bir sheriklarim bilan, qaysidir bir o'zim. Bundan oldin tadbirkorlik kichkina faoliyatlarni qilganman. Shuning uchun ma'lum bir O'zbekistonda biznes qilish to'g'risida tajribam bor. Bu ham biznes ta'sischisi, ham menejer, ham yollangan ishchi, har xil rollarda bo'lganman. Shuning uchun har xil rollardan kelib chiqib javob berishga harakat qilaman. Sohali to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, sohali menga ko'proq shu o'zimi olgan bilimi, ko'proq tashqi iqtisodiy aloqalar, xalqaro biznes, import, eksport va har xil xizmatlar ko'rsatish yo'nalishida, ya'ni biznes xizmatlari, kichik va o'rta biznes egalariga xizmat qilish sohalarida tajribam bor. Savdo sotib, xizmat ko'rsatish, ya'ni moliya qisman, chunki moliyaviy kompaniyamiz ham bor bizning guruhda. Endi bevosita gapiradigan bo'lsam, men diplomatik universitetni bitirganman, bakalavriat, bakalavriat va magistratura 97-2004 yillarda, demak 20 yil bo'pti. Taxminan bitirganim. Bundan tashqari ikkinchi magistraturani Buyuk Britaniyada bajarganman. St. Andrews Universitetida xalqaro biznes yo'nalishida o'qigan. Bundan tashqari har xil eksekutiv dasturlar, boshqaruv dasturlari, har xil stajirovkalar Rossiyada, Sokolovda o'qigan, biznes maktabida, bundan tashqari har xil stajirovkalar bo'lgan. Hayotim davomida, o'qishim davomida Buyuk Britaniyada, Amerika Qo'shma Shtatlarida, Singapurda va Xitoyda yashagan 1-2 yil davomida. Bundan tashqari ish safarlar bilan, shu har xil o'quv safarlar bilan dunyo bo'yicha 50-tadan ko'proq mamlakatda bo'ldim. Lekin shunga qaramasdan O'zbekistonda ish olib boraman. O'zbekistonda farzandlarim yashaydi, O'zbekistonda pul topaman, shuning uchun O'zbekiston bozorini hozir o'zimga qiziqarli deb bilaman.
Şundan kelib chiqib endi aytishim mumkinki, hozirgi HM Partners guruhimiz bor. HM Partners guruhiga taxminan shu bir hozirgi kunda 10 ga yaqin korxonamiz bor ichida. Bu guruh ichida ikkita leasing kompaniyamiz bor. Sizlarga bevosita taalluqli bo'lgan moliya yo'nalishi ko'pchilik yillar bilsangiz kerak, leasing moliya bor. Leasing faoliyati bu kim beradi, nima degan? Uzoq muddatli kredit. Demak, leasing asosida qanaqadir muddatga, ko'proq uzoq muddatga texnikani sotish bilan yana qanaqa variantlar bor? Leasing nima? Moddiy ashyolarga. Moddiy ashyolarni, ya'ni moddiy pul mablag'i emas, moddiy ashyolarni berish. Demak, pul bilan emas. Leasing bu bizani ayniqsa O'zbekiston bozorida juda ham kuchli rivojlandi, chunki kredit tizimi rivojlanmadi. Bank tizimi uzoq muddat davomida rivojlanmagani uchun kreditlarni olish qiyin bo'lgani uchun leasing o'zini juda ham yaxshi ko'rsatdi bizani bozorida. Ya'ni biz uskuna sotuvchisi sifatida bizani xaridorimizga o'sha uskunani moliyaviy ijaraga berdik. Oddiy qilib aytganda, leasing bu moliyaviy ijara. Lekin oddiy ijaradan farqi shuki, siz uni keyin sotib olish huquqi bilan berasiz. Ya'ni oddiy ijara emas-da, uni misol uchun siz aytaylik tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchisiz-da, o'zingizga qanaqadir samosval aytaylik olmoqchisiz yoki mulk olmoqchisiz. Mulk ham bu narsaga kiradi. Xohlagan narsaga leasing berish mumkin aslida. Lekin puliz yetmayapti. 30%ini, 20%ini, 15%ini, 50%ini o'zingiz berasiz-da. Qolgan qismini endi sizlar moliyachi bo'lganingiz uchun batafsilroq moliya qismini gapiraman, sizlarga qiziq bo'ladi. Bu aynan tadbirkorlik bilan moliyaning orasidagi bog'liqlikka aniq misoldi. Ya'ni tadbirkor faoliyatini, tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchisiz, lekin o'sha sizga yetarlicha moliyangiz yo'q. Siz nima qilsangiz bo'ladi? Uskuna sotayotgan kompaniya kelibmi, ular agar leasing ham bersa yoki boshqa mustaqil leasing kompaniyaga borasiz-da, ularga aytasiz, 30%ni beraman, 70%ini o'zimni biznes rejamdan qoplab beraman deysiz. Ya'ni kelayotgan pul oqimidan to'lab beraman deysiz, cash flow'dan. Shuni hisobiga tadbirkorlikka biznesga kirish yengillashadi. 100% pul bilan emas-da, 30% bilan kirishadi. Biz o'sha professional uskuna sotishlardan tashqari, mana bizani asosiy daromad keltiradigan faoliyatimiz O'zbek-Xitoy savdo korxonasi 15 yildan beri xizmat ko'rsatadi. Bu korxonamiz bizi O'zbekiston bozoriga Xitoydan uskunalar olib keldi. Uskuna qurilish texnikasi va hokazo. Ikkinchi tarafdan biz ko'rdikki, tadbirkorlarda pul yetarli emas. Kelinglar dedik, o'sha narsani ularga endi rassrochka deyiladi bizning tilda, ya'ni jadval asosida qaytaramiz dedik-da, shuni hisobiga moliyaviy daromad ham ko'rish imkoniyati bor. Shuni hisobiga bizda 13 oydan boshlab 36 oygacha o'sha uskunani beramiz. Qolgan qismini ular daromadidan bizga to'laydi. Shu faoliyat bizga qiziq bo'ldi. 2009 yil bu narsani boshladik. O'zbek-Xitoy savdo 2006 yil boshlagan bo'lsa, 3 yil ichida bozorga kirdik, uskuna sotdik, texnika sotdik. Qarasak, o'sha ingliz tilida leverage deyiladi, moliyaviy, ya'ni plecho shakllanadi. Ya'ni moliyaviy tarjima qilsa yelka. Siz qo'shimcha koeffitsient asosida sotuvingizni oshirishingiz mumkin. Shu narsani joriy qildik birinchilar qatorida va hozirgi kunda bizani taxminan 100 milliardli portfelimiz bor. 100 milliard so'mli leasing portfeli bor. Ya'ni biz O'zbekistonda xususiy leasing korxonalaridan 3taligiga kiramiz. Taxminan adashmasam 3-chi, 4-chi o'rinlarda joylashganmiz. Endi men ham sizlarga faoliyatimiz to'g'risida gapiraman. Ham bevosita qanday qilib bu narsani amalga oshirayotganimiz to'g'risida ma'lumot beraman. Shuning uchun bizani HM Partners kompaniyamizga mana O'zbekistondagi hozir ilg'or uskuna sotuvchilardan birimiz, qurilish texnikasi uskuna. Undan tashqari leasing moliya bozoriga kirdik va O'zbekistonda bilsanglar rahmat leasingchilar uyushmasi bor. Eshitganmisizlar? Yo'q, eshitmaganmisizlar. Bu ham mana sizlarga menimcha aniq konkret misollar. Moliya institutidan keyin qatki borib ishlayman desanglar, faqat banklar emas. Hozirgi kunda ajoyib bir bizda leasing bozori shakllangan. Domla ham bilsanglar kerak, leasing bozorida hozir 100 ga yaqin leasing o'yinchilari bor. Ham bankirlar leasing beradi, ham xususiy kompaniyalar beradi, ham chet el kompaniyalari leasing xizmatini ko'rsatadi va o'sha har yili reyting chiqadi. O'sha eng kuchli leasing kompaniyalari reytingga chiqadi. Shu bilan leasing uyushmasi shug'ullanadi.
bize leasing uyuşmasında meşhur 12 yıl atrafında leasing uyuşmasının azasımızı. Bundan taşkara, yani COVID hadisesi doğrusu gelip bir maçma, koronavirüs ham bu koprak inkıraz doğrusu da gelirdi. Yani bu ham gümanitar, çünkü bu da ne fakat iktisadi, belki içtimai inkıraz hem geldi de, adamlar işini yok attı, adamlar kıynaldı, kopçilik yakınlarını, bazıları yok attı, bazıları cüdeyen keserli damattı. Şu payet dozu da, yani tadbirkor artık bugün izden giyin, siz fakat nisbi tarafını görmüştü, fakat salbi tarafını mas, icabi tarafını hem görüşge mecbur olasız. Her bitti inkırazda, şu Hıhtay'da etkendik, ne fakat muamma, belki imkaniyat amaçlar. Bize şu narsada imkaniyat gördük, kayıs manadaki, bize karasak adamla müstakil, şu maşine satı alışki, kızıkış kopaydı, yengil maşine satı alışki. Lekin her daima pulu bulmadı. Çünkü biz ikinci leasing kampanyasını açtık. Bu leasing, after leasing ben şunlarla. Çünkü biz de başta China Leasing Group diye namlı leasing kampanyası olsa, CLG. Biz de CLG after açtık. Ve bana bir yıl içinde, 20 yıl içinde, 100'e yakın maşını tarkattık. Demek, hususi şahsızlığı. Bilseyle, icara cüdeyen maşmur Uzbekistan'da. Kopçilik kira uçun, ozu uçun, maşinanı, yengil maşinanı zannetildi, o dedildi variant işledi. Yani köçeki çıkastı, kireçilik yani zıksabı ki 3 yıl, 4 yıl içinde satı olası. Eşti yapmışlar. Bu ortayla da tanışıkla, karandaşla şunlarla şunlarla barışı mümkün. İş, işsizliği payda da o iş adamla özüge işçi ayını açtı diye özünü band kıldı. Lekin bize bunu zamanavi yolunu teklif kıldık ve resmi bize. Nakt pul bulamaz, resmi dolar bize cüdeyen kop maşını tarifat. Hyundai, GM, hakkası. Bu bizden yine bitti leasing faaliyetimizden biri. Biznesimizdeki bitti faaliyet durur. Bundan taşkarı yine növbeleşi kullanamaz. Bize tadbirkarlığı, aynı kısımlığı okşayken yaş tadbirkarlığı yardan verişi özümüzde olayı maksadımızda bilemez. Yani faaliyetimizde şimdi bu narsanı kop eşçisiyle gerek bir ağa geçiyor ki bu narsa asosiy zamanı bir trend bu ki vardı. Tadbirkarlı fakat daromad doğrusu da öyleyim yaptı diye. Xaridoriga, iste'molchisiga, yashayotgan, xizmat ko'rsatayotgan joyiga foyda keltirish to'g'risida hozir juda ko'pchilik gapiryapti. Dunyo bo'yicha bu narsa hozir to'g'ri deb qabul qilinyapti. Biznes qadriyat yaratish kerak deyilyapti. Biznes faqat o'zimni cho'nchagim to'g'risida o'ylasa, o'zim to'g'risida cho'nchagim to'g'risida o'ylasam, uzoq muddatli, muvaffaqiyatli faoliyat bormasligi iqtisodiy nuqtai nazardan tasdiqlab berilyapti. Qanaqasiga bu nima deb o'ylaysiz? Nima gunoh? Kimda variant? Nimaga biznesmen o'zini nafi emas deb iste'molchisini o'ylash kerak uzoq muddatda. Nafaqat kuchli turib javob. Nimasi davom etish uchun? Mana shu o'tirib gapiringlar. Nafaqat o'sha xaridorlar bilan o'rtasida chatlashish, yana keyinchalik telefonda davomli bo'lish uchun deysizmi, to'g'rimi? Yana qanaqa variant? Biznesmen tadbirkorning o'zining ishini iste'molchi sotib oladi. Xaridor, masalan, xaridor biznesmenning ishini yuritish uchun asosiy foyda keltiradigan joy. Shuning uchun xaridor boy bo'lsa, biznesmenga ham nimadir foyda keltiradi. O'shaning uchun o'sha o'ylash kerak. Juda ham to'g'ri, buni ham iqtisodiy tarafdan, ham odamgarchilik tarafdan, insonlik tarafdan ham tushunamiz bu narsani. Chunki agar endi biznesda mana win-win degan narsa bor, eshitganmisizlar? Ya'ni yutuq-yutuq ingliz tilidan tarjima qilsak, ya'ni tadbirkor faoliyat ko'rsatayotganda yutuq o'zi oladi va iste'molchisiga yutuq taklif qiladi. Agar biznesda davomli bo'lmoqchi bo'lsangiz, aynan ikki tarafning yutug'ini o'ylash davomli, uzoq muddatli, do'stimiz aytgandek, shu strategiyani ko'pchilik tanlayapti. Bizda qanaqa bo'lardi ilgari? Ko'pincha naf o'zimga yutsam, zo'r ekandim chiqib ketardik-da shartnomada. Bu narsa nima bo'ladi? Iste'molchi sezyapti-da, hamma naf, hamma foyda tadbirkor tarafga, o'sha xizmat ko'rsatuvchi tarafga o'tib ketsa, iste'molchi bunda o'ylayapti-da, mayli men bir safar oldim, lekin keyingi safar men yaxshilab o'ylab ko'raman deyapti-da, ikkinchi qaytib bormayapti u xizmat ko'rsatayotgan tashkilotga. O'shaning uchun bu narsa biznesda ayniqsa 21 asrda ikki tarafni nafini o'ylash matematik, iqtisodiy va insoniylik jamiyat nuqtai nazaridan zo'rligini hozir hamma tushunib yetib kelyapti. O'shaning uchun hozir tadbirkorlar ijtimoiy mas'uliyat to'g'risida gapiryapti. Tadbirkorlar hozir biznesida yaxshi oylik to'lash to'g'risida gapirishyapti. Chunki
işçiyem istihmalçı diye, işçiyem kivatı diye sizi iş bir uçum aldı ki varayım mı? Aynen iktidarlıyor işçiler. Yok ki başka kampanya gibi varayım mıdır? Uleyem rakabatı telleş kuka payda var. Aynıksa hazır şeffaf bazarda şuna kapı var. Çünkü ilgari misal için fiyadal payda da ne olardı? İş bir uçu bağlap koyardı. Kereyim olsa zancırla bağlap koyardı iş içine. Bu vaxt otgan sari ishchini huquqlari ko'payapti. İnternet paydo bo'ldi. Rezyumesini har xil joylarga beryapti-da, iste'molchi erkin insonga aylanadi. Bir kunda yaxshi iqtidorli ishchi ishini ish joyini o'zgartirishga imkoniyat paydo bo'ldi. Freelancerlar paydo bo'ldi. Freelancer nimaligini bilsa kerak. Ya'ni o'ziga o'zi mustaqil ishlayapti-da, bugun siz bilan ishlayapti, ertaga men bilan ishlayman. Shuning uchun biz hozir biznesda aynan oliy maqsad cemiyetke fayda keltiriş, uzak müddetli şu bazarda işler doğrusu da öylesek, cemiyetke investisiya kılış, sermaye kılışı özümüzden stratejiyemizin kirti olmaz. Bu bizden stratejiyemiz de hazır. HM Partners kampanyasının stratejiyesi ayıkaya aylamadı. O yüzden çünkü bizi coworking merkezle almıştık. Coworking faaliyeti doğrusu da eşit yapmışlar. Nema diğer iki miydi? Umumi iş yapmışlar. Aynen nema kuvvetli coworking merkezle. Turli odamlar kelib, internetda agar internet bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, to'planadi, kelib belgilangan joyda ishlaydi. Yaxshi, davom ettiring. Yana nima beradi? Umumiy ish joydan tashqari. Nima qilyapti? Men faqat ya'ni to'g'ri o'rgatildi, mana ikkita talabamiz aytdilar, aytishdi. Yenge iş başlar üçün ilgari 20 asırda nima kerak bo'lardi? İcaraga ofis olishingiz kerak, qaysidir biznes markazdan, ma'muriy binodan, firma ochishingiz kerak, hisob raqami ochishingiz kerak, ma'lum bir qanaqadir jarayonlardan ochishingiz kerak-da. Mana Jahon bankini doing business degan indikator bor, eshitganmisizlar? Biznes olib borish muhiti deydi. O'shanda bitta ko'rsatkichlardan biri qanchalik bu mamlakatda biznes ochish qiyin, murakkab yoki osonligini o'lchaydi. Va shu nuqtai nazardan coworking markazlari umuman yangicha bir inqilob qilishdiki, ular bozorga yangi yo'l taklif qilishdi. Ular tadbirkor sizga o'xshagan odamlarga firma ochish kerak emas deydi. Ofis yarim yillik ijarasini to'lash kerak emas deydi. Internet, mana qanaqadir boshqa yumushlarni o'ylamanglar deydi. Ertaga borib turib ish boshlaylar deydi. Bu konsepsiyani mana 16 yil bo'ldi. Juda ham muvaffaqiyatli rivojlanayotganiga 2005-yil San Fransiskoda ilk bor boshlashdi. Biz shu chetdagi ko'p yurganimiz sababli bu narsani men shaxsan shu Singapurda, keyin shu Kaliforniyada, ya'ni Kremniy vodiysida va Buyuk Britaniyada ko'rdik-da, 5 yil ilgari olib keldik shu narsani O'zbekistonga ilk bor. Endi boshlaganimizda ko'pchilik aniq bankrot bo'lasizlar deydi. Chunki bu yerda pul yo'q deb ko'pchilik aytdi. Lekin vaqti o'tib, mana hozir bizda daromad keltiradigan ikkita coworking markazimiz bor. Bir payt 6 tagacha bordik, lekin moliyaviy nuqtai nazardan ular ba'zilar oqlamadi. Bu biznes modelni o'rganishga bizga vaqt ketdi. Taxminan o'zimiz hisobladik, bir 200 ming dollar bu narsaga sarflab yo'qotdik. Lekin o'sha narsa hozir sekin-sekin bizga qaytish boshlayapti. Bir hafta oldin Roparelada bitta coworking markaz ochdik, C6da. Kimdir hali bormadinglar, eshitmadinglar? Kim eshitdi? Eshitdinglar. Marhamat, joyiga borib ko'ringlar, xohlasanglar sizlar uchun qanaqadir imtiyoz qilib beramiz, borib turib bemalol ishlatib ko'rishinglar mumkin. Yengil edi bu yerda bozor uchun. Shuning uchun Ground Zero coworking markazlari hozir bittasi C1da, ikkinchisi shu C6 rayonida ishlayapti. Yosh tadbirkorlarga xarajatsiz biznesga kirish imkoniyati va hamjamiyat, ya'ni hamfikr insonlarni topish joyi. Chunki bittasi moliyachi bo'lsa, ikkinchisi veb dasturchi bo'lishi mumkin, uchinchisi yaxshi reklama qiluvchi dizayner bo'lishi mumkin va bu insonlar bir-birini topish ehtimolini biz oshirib beramiz shu orqali va yaxshi ishlash sharoitini qilib beramiz. Undan tashqari O'zbekistonda global tadbirkorlik haftaligi degan tashabbus o'tkazganmiz. Bu tashabbusni 5 yildan beri qilamiz. Eshitganmisizlar global tadbirkorlik haftaligi to'g'risida? Balkim kimdir ishtirok ham etgan bo'lishi mumkin. Noyabr oylarida bütün dünya boyunca 165 mamlakatda global tadbirkorlik haftaligi o'tadi. Bir hafta ichida hamma tadbirkorlik to'g'risida gapiradi, festivalga o'xshagan narsa.
katta speakerlar keladi, zo'r-zo'r taqdimotlar bo'ladi, investitsion uchrashuvlar bo'ladi. Shu narsani biz mana 5-yil bo'ldi O'zbekistonga biz bu narsani olib keldik. Mana shu Global Entrepreneurship Network o'shani O'zbekistondagi vakiliman va bu narsani davlat bilan birgalikda, jamiyat bilan birgalikda, sizlarga o'xshagan yoshlar bilan birgalikda tadbirkorlikni jamiyat uchun rolini oshirish to'g'risida gapiramiz. Qanchalik mana ilgari kim ko'p pul topardi? Misol uchun prokuror yoki soliq xizmatchisi yoki misol uchun qanaqadir yana boshqa ishchi vakillari, misol uchun developerlar yoki boshqa yo'nalish egalari ko'p pul topishardi. Bu prestij bo'ladi. Masalan, yuridik institutini, moliya institutini, diplomatiya institutini bitiruvchilari davlat ishiga boramiz deb men ham shaxsan orzu qilardik. Hozir ko'rganimizki, ko'proq odamlar tadbirkor bo'lmoqchiman degan xulosa bilan kelyapti, chunki tadbirkor ish joyi yaratadi, erkin o'zini ishini belgilaydi, o'zining kelajagini belgilaydi va jamiyat uchun ham bevosita foyda keltiradigan inson. Hozir hamma gapiryapti, davlat rahbarlaridan boshlab ota-onalarimizgacha, chunki bu yangi trend. Hamma joyda shu narsani muhokama qilinadi. Masalan, ko'p oylik olishmasdi, ko'p pul topardi. Shunaqada. Shunyapsizlar? Ko'p oylik olishmasdi, ko'p pul topishardi. Ilgari. Hozir unaqa nima? Yo'qardi. Bu to'g'ri, haqiqatan shunaqa va bu jamiyatni rivojlanish tendensiyalarini belgilaydi. Chunki talantni qayerga ketardi? Talantni chet elga ketardi. Talantni tadbirkorlik qilishdan uyalardi iqtidorli insonlar. O'tdan o'ziga kelajak prestij professiyaligini ko'rmasdilar. Hozir bu narsa o'zgaryapti. Jamiyat uchun ham, hukumat uchun ham eng kerakligi va xalq uchun ham bu hozir to'g'ri model deb hisoblayman. Chunki qadriyat yaratish to'g'risida yana qaytib gapiramiz. Raqobatni rivojlantirish to'g'risida gapiramiz. Bular hammasi tadbirkorlarni qo'lidan kelyapti. Tadbirkorlar iqtisodiy inqilob bo'ldi. Jahon bo'yicha ko'rmasda inqilobni belgilayotgan insonlar shu. Kelinglar shu joyda men o'zimni fikrimni to'xtataman. Qisqacha faoliyatim to'g'risida gapirib berdim. Demak, leasing, savdo-sotiq, chet eldan uskuna olib kelib sotish, qurilish texnikasini sotish, coworking faoliyatini olib borish, meditsina uskunasini ham sotamiz guruhimiz ichida. Bundan tashqari kreativ agentligimiz bor. Degan. Ya'ni biz shu faoliyatimiz davomida qaysidir ma'noda boshqa kompaniyalarga o'xshamagan qiyofamiz bor, chunki biz har xil faoliyat qilamiz. Shu bilan birgalikda biz hammasida daromad ko'rishga harakat qilamiz, jamiyatga foyda keltirish to'g'risida gapiramiz. Aytgancha, yana bitta narsa, bu bizani faoliyatimizda yoki investitsion portfelimizda moliyaviy terminlardan ko'proq gapirishga harakat qilaman. Sizlar moliyachi bo'lganingizdek, yana bitta yengillik qildi, ta'lim sohasi, oliy ta'lim. Balki qaysidir bir yerda eshitgandirsizlar, Tim universitetidan boshladik. Ilk bor tadbirkorlar, mustaqil tadbirkorlar oliy ta'lim muassasasini ochishdi. 8 ta tadbirkor, 8 ta ta'sischi, ko'pchiligini taniysizlar. Bu bizga juda ham katta ham ruhlantiruvchi, ham bizga zavq beruvchi faoliyat, chunki oliy ta'lim har doim yo'q bo'ladi. Men bilmas ekanman. Bizga qisqacha gapirib bering. Bu ha, bilamiz deganlarni ham to'rttasi biladi-da. Kimishlar Tim universiteti. Nima universitet? Demak, hali ko'pchilik emas. Mana bu yerda bilar ekan. Qisqacha aytib bering mana qiziqtirib. Tim universiteti hali erkinroq. Men hech kimni urushgani kelmadi. Savol javob. Boshqa qilinglar. Men hozir oylik haqida gapirganimda chiroyli tushdinglar, chunki CTR'lar. Mana hozir ikkita o'qituvchilaringdan men so'rasam, hozir bular javob berishga sal qiynaladi. Hozir oyliklaring qancha? Hozir oyliklaring qancha? To'rt yil oldin qancha edi desam, ozgina qiynalishadi javob berishga. Sababi inson yaxshilikni unutmaslik kerak, doim tahlil qilish kerak. Men aytaman sizlarga, birinchi kurs talabalari bu yerda. Birinchi, ikkinchi kurs talabalari qaranglar-da. Men bundan 4 yil oldin iqtisodiyot fanlari doktori, professor bo'lib 2 million 600 ming so'm olardi. 4 yil oldin O'zbekistonda bugun iqtisodiyot fanlari doktori, professor bo'lib bugun 23 million oylik olaman. Bu haligi tasavvur qilyapsizlarmi? Sizlar tamomlaganlaringcha mamlakat shu darajaga yetadiki, kecha kim o'qigan bo'lsa, o'qituvchini oy
oyligiga Tesla mashina olsa bo'ladi degan maqola chiqdi. Ha, bir qizimiz nima qilaman? Sizlar tomonlaringizcha shu darajagacha kelaman. Tashqi qarz ko'payib ketyapti O'zbekistonda, balabatchan deydi. Nechta podobno va? Bitta ma'lumot aytaman, keyin hurmatli ustozimizga so'zni beraman. Tashqi qarz Yaponiyada bu yil 2020 yilda 236% tashkil qildi. Mamlakat yalpi ichki mahsulotiga nisbatan o'zi Yevropa ittifoqini nimasiga mezoniga ko'ra necha foizdan oshmasligi kerak tashqi qarz? 50%dan oshmasa shu stabil deyiladi. Bizniki 30%ga borgani yo'q. Germaniya, Fransiya, Italiya 176%, 136%ga oshib ketdi. Mayli, xalq tahlil qilsin, tashqi qarzimiz buncha bo'ldi, mana buncha bo'ldi deb. Bunga men xursandman, lekin sog'lom tahlil qilish kerak. Bugun yashasin deyaptilar prezidentimiz. Bugun yashasin degan siyosatda mana biznesmenlarni tadbirkorlik tadbirkorlarni rivojlanishi boshlandi. Davlat ishchilarini pul topishi emas, oyligiga ertaga mana 23 million oylikni bir qiz payt bilasizmi, nima qilishni bilmay qoldi. Kartochkamga tushsa nima qilishni bilmay qolaman. Bugun erkin gaplashaylik, mayli boshqa paytsal jiddiy durman, boshqa durman. Kecha men kvadrada farzandimni tug'ilgan kunini nishonlab berdim. Mana biznes. Bilasizlarmi? Biznesni bularni aytayapman. Biz ham oldimizga kelaveradi, yaxshi o'tiribsizlarmi boshqa? Yeydigan ovqatlaring bor-ku, oxirida erib ketyapti. Oxirida nima qildinglar? Yaxshi o'yin kulgi bo'ldi, boshqa oxirida kelib menga mana mana bu yerda isbotim bor. Mandan 20% foyaga olish kerak ko'pitsanda qilyapti. 10%ini qaytib berishdi menga. Umumiy summani 10%ini qaytib berishdi. Mana biznes, mana qiziqtirish. Hozirgi nimalarda mamlakat rivojlanyapti. Joyida turib qolgani yo'q. Ertaga mana pandemiya bo'lmaganda hukumatga ma'lumiman, ancha mavqeda. Juda ham chiroyli rivojlanishga chiqdi. Shuning uchun ma'lumiman hozir. Rekordga qaytib kerishmadi, mana rekord kuchli Yana boshqa joylarni aytaymi? Bu mani uyimni yonida bo'lganligicha aytdim. Boshqa joylar ham hozir o'qituvchilar uchun bemalol bo'lib qolgan. Ya'ni biz bora oladigan bo'lganmiz. 2,600,000 oylik olganimda men uyimga nima olib borishni bilmasdim. Yo'q olib borsam go'sht yo'q, go'sht olib borsam un yo'q, un olib borsam boshqa narsa yo'q. Ha bugun biz o'zimizni qanday qilyapmiz? O'qituvchining oyligi, boshqaning oyligi. Xullas, sizlar hali tamomlab bo'lganlaringcha institutni juda ham chiroyli holatda yetib boramiz. Ming barozi. Chim universitet to'g'risida so'radingiz, men qisqacha tarixni gapirib bermoqchiman. Nimaga universitet faoliyati biz uchun biznesga aylandi va nimaga bu biznes bizga qiziq bo'ldi? Biz yarim yillik kursiga yozildik. Bir hafta o'tda yashaymiz, 3 haftaga qaytib kelamiz. Mana shunaqa jadval bo'lib, yarim yil qatnadik Moskvaga. Toshkent, Moskva boramiz, bir hafta intensiv o'qiymiz, ertalab 8 dan 11 gacha uxlaymiz, ertasiga turamiz. Endi bitta tadbirkorimiz, ichidan 5 tasi o'zbekistonlik, qolgan 45 tasi rossiyalik. Juda ham zo'r bo'ldi, rivojlanish sezdik. Yangi oila, yangi imkoniyatlar, yangi tanish bilishlar, juda ham zo'r. Haqiqiy biznes maktabi, kuchli biznes maktabi muhitiga sho'ng'iganimizdan keyin albatta o'zimizga savol berdik. Kim ochdi bu joyni? Nimaga unaqa zo'r? Eshitsak, buni ham xuddi shunaqa tadbirkor ochgan ekan. Bir taxminan 10 ta tadbirkor tashlashib kelinglar Rossiyani, Rossiya neftga, gazga bog'liqligi katta. Kelinglar aynan tadbirkorlikni rivojlantiraylik deb. Yaxshi muvaffaqiyatli tadbirkorlar katta yer sotib olib, Moskvani shu demak chiqurishingizda zo'r kampus qilgan. Internetga kirsangiz chiqadi, biznes shkola, ajoyib joy. O'sha muhitga sho'ng'iganimizdan keyin aynan o'zgarish paytlariga kelyapti, bizdagi o'zgarishlar juda ham ruhlandikda. O'zimizga aytdikki, nahotki agar biz mana shu Rossiyani tadbirkorlar bu narsani qilyapti, nahotki O'zbekistonda bu narsani qila olmaymiz deb o'zimizga so'z berdikki, O'zbekistonda ko'pchilik tanimas. O'shalar millioner, haligi uyi ham bor, katta biznesi ham bor, minglab odam ishga soladi. Nahotki shu odamlarga kelib bizga aytsa, kelajaging uchun, yangi iqtidorli insonlar uchun, farzandlaring uchun mana shunaqa loyiha bo'lsa, deb keyin aytishdiki, skolka daromadli loyiha deyishdi. Biz aytdikki, daromad keltirayotgan bo'lsa, shuncha moliyaviy daromad, undan tashqari shuncha foyda keltirayotgan bo'lsa, nahotki O'zbekistonda qila olmaymiz. Deb shu narsani o'yladikki, shu paytda hukumatda ilk bor
oliy ta'limda xususiy o'yinchilar paydo bo'ladi degan fikr bizga keldi, haliga axborot chiqdi. Shu payt hamma narsa bir-biriga bog'landi deb biz aytdik. Davlat bizga marhamat kelinglar deyotgan bo'lsa, ya'ni shu signal keldi-da, oliy ta'limni islohot qilamiz, xususiy kapital qabul qilamiz, ruxsat beramiz degan paytida bizlar o'zimiz o'sha Moskvada yurganimizda shu narsalarni ko'rganimizda biz aytdikki, shu narsani boshlaymiz dedik-da. Shu o'zimizga bel bog'ladi. Albatta oson bo'lmadi. Ketidan 2 yil yurdik. Ruxsatlarni olish oson bo'lmadi. Juda ham ko'p eshiklarga kirdik, taqillatdik, ruxsatlar so'radik. Ochiqni aytaman, vazirlar ham qolmadi, vazir bosh vazir ma'murlari ham qolmadi, davlat maslahatchilari ham qolmadi. Bosh vazir prezident bilan ham hatto uchrashish imkoniyati bo'ldi. Shu narsani biz ishontirdik, bizga ruxsat beringlar, biz uyaltirmaymiz dedik. Chunki juda ham ko'p stereotiplar bo'lganda, oliy ta'limga biznes qilib olishadi, diplom sotishadi degan juda ham ko'p anaqa o'ylab topilgan sun'iy qo'rquvlar bor edi. Chunki o'zimizdan mustaqillik davrida ko'rsak, har xil narsalarni ko'rildi, shuning uchun hukumatni ham to'g'ri tushunish kerak, oliy ta'limga kirish juda ham ehtiyotkorlik bilan qilinishi kerak degan tushuncha bor edi. Shu paytda biz hamma rezyumedan chiqardik-da, mana mana bu ta'sischilar o'zini reputatsiyasi bilan, o'zini biznesi bilan, o'zini nomi bilan javob beradi, ruxsat beringlar deganimizdan keyin hukumat qarori chiqdi, Tim universitetini ochish to'g'risida. 18-aprel o'tgan yili eng koronavirus qizib turgan paytida tasavvur qilinglar, ruxsat oldik-da, tez yurish boshladik, chunki biz sentyabrda uje faoliyatimizni boshlashimiz kerak. 3 oy ichida biz Buyuk Britaniyaning LSBU diplomi bilan kelishdik, universitet bilan kelishdik. Buyuk Britaniyaning LSBU diplomi beriladigan bo'ldi. Domlalarni yig'dik, juda ham tez muddat ichida 70 ta odam jamoa yig'dik va ilk chaqiruvni biz e'lon qildik-da. Hozirgi kunda 100 ga yaqin talaba bizda o'qiydi. Bakalavriat 3 ta soha bo'yicha: tadbirkorlik va xalqaro biznes, tadbirkorlik va kreativ sohalar, ya'ni creative industries va tadbirkorlik va raqamli texnologiyalar, raqamli innovatsiyalar. Ya'ni biri IT oddiy aytganda, ikkinchisi xalqaro biznes, uchinchisi xizmat sohalari, ya'ni kreativ sohalar to'g'risida qiziqadigan odamlar ishlayapmiz. Menimcha bir qiziqarli loyiha bo'lib o'sib kelyapti. Shu qisqacha ma'lumot. Qanday siyosatlarni? Universitetdami? Ingliz tilida, hamma o'qish ingliz tilida, demak hamma domla ham talaba ham ingliz tilini bilish kerak. Juda ham bir katta talab qo'ydikki, endi asosan Westminster universitetining domlalari boshqa Webster, boshqa chet eldan kelgan 40% domlalarimiz chet elli. Endi o'qish puli ham arzon emas, chunki davlat universitetlari ancha imkoniyat yaratishadi talabalarga. Adashmasam, balkim 10-15 million to'lasangiz kerak, shunaqa. 8 million to'laysiz. Ha, hattoki undan ham kerak. Bizda o'qish arzon emas, 38 million o'qish. Lekin grantlar ham beramiz, lekin ancha, ya'ni filtr deb ham bu narsani to'g'ri tushunamiz. O'zi mamlakatda qancha oliy ma'lumotli inson ko'p bo'lsa, shunchalik mamlakatning kelajagi belgilanadi. Hozirgi kunda O'zbekistondagi oliy ta'lim qamrovi qo'shni mamlakatlardan ancha past. O'shaning uchun hammamiz bitta vazifani bajara olmaymiz. Bu yerda raqobat degan emas, jamiyatni rivojlantirish to'g'risida gap ketyapti. Shuning uchun shu bu ham bir bizning oxirgi gaplarimiz. Marhamat, balki savollaringiz bo'lsa, men javob berishga tayyorman. Qaysi davrni yomonlamayman, hamma davrni o'zini yaxshi yo'nalishlari bo'ladi, hamma davrni o'zini kamchiliklari bo'ladi, hamma davrni o'zini muvaffaqiyatlari bo'ladi. Bizning muvaffaqiyatimiz, katta muvaffaqiyatimiz shu tinchlikda bo'lgani. O'zi aslida o'zbek xalqi ham bosh ko'taraveradigan, ham har narsaga nima qilaveradigan xalq emas. Bizga mana shuncha nonimiz bo'lsa, suvimiz bo'lsa, tinchgina yashashni ma'qul ko'radigan millatmiz, buni tarixdan yaxshi ko'ramiz. Lekin 5 yil oldin 9% edi oliy ta'limga qamrov va mamlakatda oliy ta'lim muassasalari soni 56 ta. Men hukumat ekanmi gaplariga ozgina nima statistika berib ketmoqchiman. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Bugun mamlakatda 134 ta bo'ldi oliy ta'lim dargohlari. Uning ichida xususiylari ham bor, davlatniki ham bor, qo'shmalari ham bor, chet el universitetlari ham bor va qamrovimiz endi 20% ga yaqinlashib keldi. 9% bilan 20% o'rtasida katta farq bor, chunki mamlakatda 34 million aholi bor. 17 million aholisi bo'lgan Qozog'istonda qamrov 40% ga yaqinligini bilsanglar, agar
doğrudan doğru biz kafa bulalım. Hayır değil mi? Kazakistan'da. Kazakistan'da yelpe içki mahsulatını içseniz, Özbekistan'daki bile sonuçlasaydı, yine bir madde kafa bulalım. Şimdi öyleyseniz, ha Kazakistan'da cüde köp oran var, cüde köp tabii baylıklar var, başkalar var değilsiniz. Kün özünü okusaydınız, Özbekistan'da en katta altın kazıvalına diken bir makam, dünya boyunca Özbekistan'da ekledim. Yani ne işlersinizde? Yine yetersinizde. Ne için? Biz yalnız ki maksulatımız, bana bunca yiyemez, her bir kişiye doğru geledikleri, bana bunca yiyemez deyiz. Ben sifralarını spesiyelle etmeyeyim. İçkilerde bunu nasıl fayda okumazsınız sizlerle. Çünkü şimdi boşlandı. İktisadiyat yetkinleşir, boşuna sattım, sekin sekin boşlandı. Şimdi savunlarına, cevaplarına mutsak. Ben ki savunmasa, ben giyem haklı. Cevap yürür ama. Bana hükmeteki giyer, eğer savunlar bulabiliyor musun? Manimce bugün hükmeteki giyer savun verirsinler. Bakalım. Assalamualaikum. Sizi korkturganımızdan güden kursağımız. O zaman tanıştıradigan bulsam, Muslima Sabitova, Moliya İnstitutu'nun bitiruvchisiman. Hozirda Iqtisodiyot universiteti PhD doktoranti. Sizga ikkita savolim bor edi. Bilamiz-ku, mana COVID-19 pandemiyasi barcha biznes turlariga ta'sir ko'rsatdi. Ya'ni aytmoqchimanki, ba'zi bir biznes turlariga negativ ta'sir ko'rsatgan bo'lsa, ba'zilar balki foydasi tarafdan oshgandir. Va shu pandemiya sharoitida sizni barcha bizneslaringizda inqirozga qarshi missiyasi qanaqa bo'ldi? Birinchi savolim va ikkinchi savolim, mana turli xil biznes yaratganingizni aytib o'tasiz, ta'lim sohasida, leasing yoki boshqa va siz biznes ochayotganda o'sha davlatda qaysi kriteriyalarga, qaysi faktorlarga asoslanib biznes yo'nalishlarini tanlaysiz? Rahmat javobingiz uchun. Savolingiz uchun rahmat. Rostdan ham COVID bizga endi bizga bog'liq ro'y sezdik, chunki Xitoy bilan ishlaymiz. Xitoy 19-yil dekabrda boshlangan bo'lsa, biz bu narsani birdaniga sezdik, chunki Xitoydan yuk tashish imkoniyatlarimiz cheklandi. Keyin, demak, aprel, yanvar, fevrallarda juda ham o'zi sezilishni boshladi. Mart, aprelda eng qiziq, eng qizg'in paytiga keldi, eng shu salbiy tarafiga. Nima bilan bu narsani sezdik? Birinchidan moliyaviy nuqtai nazardan sezdik, chunki har bitta biznesmenni yoki kompaniyani debitor-kreditor munosabatlari bor, bilasizlar. Ya'ni bizga qarzdor odamlar bor, biz kimgadir qarzdor bo'lamiz. Bu tabiiy transaksiyalarda, o'shaning uchun biz nimani sezishni boshladik? Bizga qarz bo'lgan tashkilot, bizga qarz bo'lgan miqdor kamaymadi, lekin debitorlarning soni oshishni boshladi. Bu payt nima bo'ladi? O'sha farqlik paydo bo'ldi. Bu narsa bizga juda ham katta ta'sir qilishni boshladi. Endi kichkina biznes bo'lsangiz, obrotingizda 1000 dollar, 10000 dollar bo'lsa, u bitta masala, bitta muammo. Agar siz tashqi iqtisodiy faoliyat bilan shug'ullansangiz, mamlakatga yuzlab, minglab texnika olib kelsangiz, bu raqam million dollarda bo'lganda, millionlab dollarda bo'lgan. Bu o'zi bizga katta muammo bo'lishni boshladi. Shunda biz o'zimizni sezishni boshladikki, bevosita muhokamalarga, perevorlarga kirishimiz kerak. Bizga qarz bo'lgan tashkilotlarimiz bilan ularga tushuntirib, restrukturizatsiya qilishni boshladik. Ya'ni to'g'ri tushuninglar, bu bizga bog'liq bo'lmagan omil emas. Shuning uchun kelinglar o'sha qarzdorlik muddatlarini suraylik deb kelishib, muzokaralarni olishni boshladik. Va bizga qarz bo'lgan tashkilotlar bilan ham bevosita suhbatga kirishni boshladik. Bu nomutanosiblik oshishni boshladi va bu albatta bizga moliyaviy minus, ya'ni zararga zarar oshishni boshladi. İkinci omil boshqaruvlik omil, ya'ni ilgari biz biznesda har kuni qaror qabul qilmagan bo'lsak, ya'ni bizda menejerlar bor, direktorlar bor, biz ta'sischimiz yoki kengash a'zosi deydi kimdir, savet direktori. Biz o'shani a'zosimiz har kuni biznesga kirishimiz shart emas edi. Lekin inqiroz paytida majbur bo'ldik, kundalik o'zimizga o'zimiz menejer bo'lishga majbur bo'ldik. Ya'ni antikrizis boshqaruvini qo'limizga oldik. Shuni hisobiga biznesda 2 soat kuniga ajratgan bo'lsak, bu holat hisobiga 5 soat, 10 soat, 12 soat kuniga ishlashga majbur bo'ldik. Va bu albatta biz uchun juda ham katta o'zgarishlarni olib kirdi. Hayot tarzimizda, fikrlashimizda, qilayotgan kundalik funksiyalarimizda. Yana bitta muhim narsa, bu doimiy xarajatlarni va o'zgaruvchan xarajatlarni sarflashingiz. Inqiroz paytida, mahsulotlaringiz sotilmayotgan paytida
nima bo'ladi? Doimiy xarajatlarni to'la olmaysiz. Chunki siz rejalagan biznes rejangizda bu narsa ko'rsatilmagan yoki ko'rsatilgan bo'lsa ham tushumlar kelmay qoladi. Shuning uchun biz taxminan kompaniyamizda 100 ta odam ishlagan bo'lsa, majbur bo'ldik 50 tasi bilan xayrlashib Hozirgi kunda kompaniyamizda universitetni hisoblamaganda 50 ta odam ishlaydi. Ya'ni siz savolingizga javob beradigan bo'lsak, tadbirkor inqiroz paytida juda ham katta o'zgarishlarga tayyor bo'lish kerak. Birinchidan moliyaviy yo'qotish, ikkinchidan insonlar bilan, ya'ni jamoangizni hajmi yoki funksiyalar o'zgarishi boshlash va o'zingizning rollaringiz o'zgarishi boshlaydi. Va biz bir yil ichida intensiv ishladik. Ta'sischilarni, demak, ulushlari ham o'zgarishi boshladi. Bu ham tabiiy narsa, kimdir o'rtaga pul tashlash kerak, kimdir mani imkoniyatim yo'q deyish boshladi. Ya'ni biz juda ham katta inqirozdan o'tdik. Lekin hozir mendan so'rasangiz, men sizga bu narsani balandparvoz gap uchun emas, lekin aniq aytaman, yaxshi bo'ldi bizga. Yaxshi bo'ldi. Biz 19-yil oxiri bilan hozir bizni taqqoslasangiz, ancha sog'lom tashkilot bo'lsa. Demak, bizga krizis yordam berdi. Haligi 100 ta odam qilgan ishni 50 ta odam qilsa bo'lar ekan. Bizga qilayotgan xizmatlarimizni yonlangan ishchilar yordamida emas, o'zimiz boshqaruvchi bo'lib ishlasak bo'lar ekan. Va ko'p shunga o'xshagan xulosalarni yasadik. Aniq aytaman, biz mana qaysi bizneslarni yopdik. Bu ham aniq gap. Turizm yo'nalishida biznesimiz bor edi, biznes turizm sohasida. Yopdik. 6 ta filial coworking markazimiz bor edi. Yopdik. Bitta qoldi-da, lekin hozir mana ikkinchisini ochdik, lekin ancha yaxshi, ancha sog'lom. Qaysidir yo'nalishimizda uskuna ko'proq sotardik, qurilish texnika kamroq sotardik. Hozir uskuna biznesini juda ham qisqartirdik, chunki o'ta daromad kam qoldi. Qurilish texnikasi ko'paydi, chunki mamlakatda qurilish boom ketyapti. Shuning uchun biznesmen sifatida biz o'zimizning portfoliomizda ancha o'zgarish qildik. Ancha o'zgarish qildik. Va bu narsaga bizni chiniqtirdi, bizni moliyaviy holatimizni yaxshiladi, bizni samaradorligimizni oshirdi. Bu COVID-ning ta'siri. İkincisi, savolingizda qaysi me'yorlar asosida biznes tanlaysiz dedingiz? Birinchidan, men shaxsan bu savolni ko'p berganman o'zim uchun. Nimaga bu biznesni qilamiz, boshqa biznesdan atkaz qilamiz? O'zimizdan shaxsiy qiziqishlarimiz. Menga xalqaro iqtisodiy munosabatlar mutaxassisi bo'lganim uchun, xalqaro biznes bo'yicha o'qiganim uchun menga bu soha rasa qiziqarli. O'sha soha bo'yicha ketyapman. Bu bir. Ikkinchisi, jamiyatda o'zgarish qila oladigan katta o'zgarish qila oladigan biznes tanlashga harakat qilamiz. Ya'ni ijtimoiy impact deydi inglizda, ijtimoiy ta'siri qilayotgan biznesimizda menimcha juda ham kuchli. Xususan, uskuna qurilish bu juda ham haligi mamlakatda kundalik faoliyatda zo'r ishlab turgan faoliyat, ham daromad keltiradigan faoliyat, ham bizning raqobatli kuchli taraflarimizni ko'rsatadigan faoliyat. Endi oliy ta'lim mana davlat aytdilar, juda ham katta defitsit bor. Yaxshi sifatli bilim beradigan tashkilotlarga talab juda ham katta. Talabalar, yoshlar tarafidan. Biz bu narsani sezmoqmiz. Xususan, qizib qaraylikki, tadbirkorlikni o'rgatadigan oliy ta'lim muassasasi bo'lmagan. To'g'ri, iqtisodiyot universiteti bor edi, yana bitta-ikkita universitet bu narsani qilgan. Lekin tadbirkorlik faoliyatini amaliyotchi sifatida qilayotgan insonlar ta'lim bermagan shu paytgacha. Shuning uchun bu jamiyatdagi og'riqga qarab, jamiyatdagi muammolardan kelib chiqib, biz xizmat ko'rsatamiz. Ya'ni bizga qiziq, daromad keltiradi va jamiyat uchun kerak. Mana bor ekan, mana gapirib ketmoqchiman. Mani ham biznesimni yaxshi ta'sir qildi. Mani biznesimni hazillashib aytayapman, bizni biznesimizga, Toshkent moliya institutini biznesiga ikkita raqam keltiraman. Birinchi raqam. O'tgan yili Toshkent moliya institutida talabalar soni 4254 ta edi. Raqam. O'qituvchilarim 436 ta. Talabalar hozir hammasi yozishyapti. 4254 ta talaba, 436 ta o'qituvchi. Bu yil talabam 9070 ta bo'ldi. O'qituvchim 416 ta. Bo'yatingiz-ku, qarang, hikmat aka, haqiqiy tadbirkorliklari, olim tadbirkor ekanliklarini qarang. Men shu yerda o'tirib isbotlab beryapman. Moliya institut misolida.
100 kişinin işini 50 kişiye mi kısak olarak geldi? Oylamayın bu yurda. 50 kişi işsiz koptu dedi mi? Ulan rızkını şimdi vergen mi kudayın? Rızkını hem verirdi, başka şeyden olardı. Peki bu kişi tozalanmadı. Bana mı tozalanmadı? Toshkent Moliya Institutu'da yaş katılan ayıplamakçı maçman, en 70'te hoş geldin ki üyde oturuş gerek. Çünkü onlar derste, dersimiz kubrak, başka nasıllarını yapıyor diyor burada. Kiyin orası da 21 domlu ketken bosa, orası da yani talabalardan boya gelsiz bir tane razı işlettiğiniz ki kub pul topardı. Oylu olmazdı. Şuna bu pul topardı gelin kolunu kıktık. Şuna gelin bosa bir vardı. Bunun için rahmetli işler gerek. Şimdi hazır hükümetle kimse soru verişlerine aldım, bir tane sayıp başlamam. Ali talim hem bazar, bunu doğru düşünüyor. Ali talim hem bazar, bunu biz kaçan düşünüp gitsek, muvaffakiyet gelişemiz. Yani siz kontraktinizi tutuyorsunuz, biz okutu veriyoruz. Eğer siz Toshkent Moliya Institutu'nu tanlamasanız, benim okutucularım işsiz kalır. Benim okutucularım yaşlı ders vermese, İnstitutga talaba kelmaydi. Mana bunaqa Nargizaga o'xshab, Umidaga o'xshab ko'ryapsizlarmi? Kimlar kelmayapti? Ya'ni shu ikkita pedagog kadrimizni, iqtisod fanlari nomzodi dotsent qizlarimizni sizlar uchun opa, ustoz, men uchun qizlar bular. Chunki yoshi kichkina, men ular singlim, yaxshi ko'raman. Sababi nima? Kimlar kelmayapti? Ya'ni mamlakatni ushlab turgan biznesmenlar, tadbirkorlar, olimlar, dunyo taniydigan olimlarni olib kelishyapti. Baraka topishsin. Biz talaba bo'lgan paytda xizmat etgan men rektorimni o'quvchilar bo'yicha birinchi rektorimni İnstitutu tamamlayıpken payıttı, menge kızıl diplom bir şey etken de kurken var, rektör. Bunların her günü yerdeler, menge yolu da bir suası çıkıp salamı diye alip olamıyor. Lekin hemen salam vermeye etkenliğini ben sizip olamıyor. Salamlarına alipini kandaya alışımını bilesler ha? Çünkü salam veriş sünnet, alik alış vacip, manik uluğra. Ve aleykum assalam diyemem. Bitti söz kaldırmayemem. Çünkü aleykim deseniz, Arap dili de mana söz gelip kola. Aleykum başka, aleykim başka. Bence salam veriyken de, sama aleykum git edigenlere buluşu mumkun. Bu sama dünyanı uylik bölüm dileyemem sizi gelip. Şunun için salamını muhta veriyenler. Şurayı veriyenler, savalını hem bir veriyenler bana hazır hikmet edeyim. Merhaba. Şahsına aldı, albette birinci oranında otomatik durdu ve ünlü ispatları durdu. Bize tabi şimdi yetişkin olmamızda, bize en biznesin başına olsunuz, yok ki başka işlemi olsunuz. Belki bize doğru yol kursuzlayın, o da bir kılı tutup varandı, tamam yok varandı. Mesela bir tanesinden başlamış, bu nesi doğru mu yok, doğru mu yok varandı dedi. Birinci olmasındaki kendi kılıp, özüge ustaz yok ki, yakın adam, topşumukluk, çünkü önce zordan verişmemek var. Mesela doğru yol kursuzlayın. İki birincisi. İkincisi kaçan. Bize bilmemiz yenge biznes borçlanmaktımız. Bizi bize hala mükemmelimiz. Mükemmelmez. Mesela ben bu insan taşları çalışayım. Okul merkezde okutucu böyle. Şimdi dolayısıyla iki yıl biraz hareket konuda okul merkezde çalışıyor. Peki ben fazla fakat yine okutu sistemasını bilmem. Mesela biriniz bilmem ki borçta nasarlayı. Yani yetib olmagan hali. Endi hozir men nima qilishim kerak bilmayapman. Hozir menejment hammasi sohalarga o'rganib chiqib, keyin biznes boshlaymi yoki mana shu sistemamni yaxshi tushuntirib, bu investor yoki yaqin odamlar bilan buni olib, keyin boshlaymi deb o'sha ikkita savolni qo'yganman. Rahmat, bemalol o'tiraveraman. Demak, bu savollaringiz yaxshi. Lekin javobi qiyin emas aslida. Negaki, mana endi men uchun qiyin emas, chunki bu savolni ko'p eshitamanda. Birinchisi qanaqa qilib o'zimizga domla topsak bo'ladi, ustoz topsak bo'ladi deysiz, chunki siz misol uchun o'zingizga amaliy mentor kerak sizga. Bu haqiqatan shunaqa, chunki amaliyotdagi insondan
bir og'iz bir qanaqa jumla gapirsangiz ham, ba'zilarda sizni nazariy savollaringizga yoki bilimlaringizga yaxlit bitta zo'r qanaqa tushadi-da. Shuning uchun albatta izlang. Birinchi navbatda qanaqa qilib topishingiz mumkin, izlash boshlaganingizda yo'l o'zi sizni olib boradi shu joyga. Lekin qanaqa qilib u odamni qiziqtirishingiz mumkin? Shu savol qismiga urg'u bermoqchiman. Siz domlani qachon topasiz? Qachonki domlaga qiziq bo'lsangiz, ya'ni shu ustozga qiziq bo'lsangiz. Tabiiyki, bilim egasi, tajriba egasini vaqti cheklangan va unga talab juda ham katta. Masalan, endi mana misol oladigan bo'lsak, men mana bu suhbatimiz bir oy oldin boshlandi. Bir oy oldin boshlandi. Men aytdim-ki, o'sha palonchi vaqtda 1 soat, 1.5 soat vaqt ajratib olaman dedim-da, rejalashib boshladim. Demak, bularda ham talab shu narsaga harakatlar bo'ldi. Ko'rdimki, rostdan ham harakatlar bor va uchrashuvga shu narsadan qaror qabul qildik. Ya'ni, siz shunaqa ustoz topishingiz uchun bir o'zingiz u ustozni o'zingizga jalb qilishingiz juda ham murakkab. Haqiqiy tajriba egasi bo'lsa, agar u odam ukasi, jiyani bo'lmasangiz, agar begona odam bo'lsangiz, ehtimol nisbatan kam. Endi mana misol keltiraman, shaxsiy o'zim misolimda. Menga bitta Nuriddin degan yigit murojaat qildi. O'tgan yili 19-yil oktyabrda murojaat qildi. Aytdiki, Hikmat aka, men TATU institutining talabasiman dedi. 3-kurs talabasi. Men dedi, sizga ijtimoiy tarmoqlarda sizni o'sha qilayotgan ishingizni YouTube kanalingizdagi boshqa narsalarda yordam bera olaman. Mandan sizga ish, sizdan menga ustozlik dedi. Ya'ni bepul qanaqadir hamkorlik taklif qildi. Tavsiya orqali keldi. Bitta men hurmat qilgan tadbirkor aytdiki, mana shu yigitga e'tibor bering. Bu yigit menga yordam berdi, ishladi, ya'ni reference dedi-yu, tavsiya bilan chiqdi-da. Ko'chadan chiqsa, balki men e'tibor bermasdim, chunki Telegramda ko'p takliflar bo'ladi, har doim ham ulgurmaysiz o'qishga. O'sha tavsiya orqali kirgani men uchun rol o'ynadi. Ikkinchidan, bu bola men shogirdlik oling demadi-da, chunki shogird oling degan ko'p masalan. U qadriyat bilan keldi. Ya'ni, "Oke, men sizga mamuna beraman. Men sizdan mana narsani kutaman." Ya'ni, barter, yaxshi bir almashish taklif qildi. Bo'pti, eksperiment qilib ko'ramiz. Bitta uchrashdik, ikkita uchrashdik. Qiladigan ishini ko'rsatib bera oldi men uchun. De, sekin oramizda muloqot shakllanish boshladi. Hozir ishonasizmi yo'q, shu Nuriddin bizana loyiha jamoamiz bor, volontyor, stajyor jamoa 15 kishiga rahbar qo'shib oldi. Ya'ni loyiha shakllantirdi. Hozir bizani YouTube, TikTok, Instagram, Telegram yuritadigan mana shu endi nafaqat mana Ground Zero yana birikta loyihamizni yurg'izishadi. Ba'zilariga oylik to'lovman hozir, chunki u o'zi qadriyatini ko'rsatib beroldi bizga. Boshda shogird bo'lib kirishdi, ularni saraladi u bola, keyin o'sha narsani qildi deb Toshloq tumanida yashirgan bola Farg'onadagi TATU filialidan turib shu ishni qildi. Jamoamizda 15 ta odam bo'lsa, butun respublika, ali har xil Qoraqalpog'istonlikda talaba qizlar bor, anaqada yashaydi, Koreyada ishlaydigan bolalar bor, ya'ni virtual qilinadi. Hamma narsa virtual. Uchrashamiz, har shanba 1 soat uchrashamiz, almashamiz, fikr almashamiz, men ularga qanaqadir bilim, tajriba berishga harakat qilaman. Shu loyihani o'zi ularga zo'r loyiha, zo'r proyekt. Rezyumesiga yozib qo'yadi, ertaga men Hikmat Abdurahmonov, mana bizlarda mana bu narsani qildim. Orada monetizatsiya boshlandi. Bu bolalar hozir pul topish boshladi. Nima qilishadi? Juda men hayratlanyapman. Qoyil bo'laman-da. Mani vaqtimni sotishadi. Yosh tadbirkorlarga e'lon berishgan Telegram orqali, YouTube orqali. Mana okey deyman, xo'p deyman. O'sha topgan puli o'zligiga. Menga 1 tiyin olmayman. 1 soatini 200 dollardan sotishadi. Har xil boshlayotgan tadbirkorlar bilan mani uchrashtirishadi. Men ularga bir haftada bir marta dars beraman. Qanaqadir ularni keysi bilan keladi-da, ular muammosi bilan keladi. Men muammosini yechimini ko'rsatib beraman. Rahmat deyishadi, 200 dollar o'zlariga olishadi, haligi jamoaga tashlashadi. Keyin mentorlik soatini boshlashgan, mentorlik darslari. Eshitganmisiz yo'q? O'sha mana 3-chi nabor hozir harakatidamiz. Birinchi tanlaganimizda 25 ta odam 200 mingdanmi to'lashdi. Bo'pti dedik. Men darslik berdim faqat. Startapdan biznesga 3 qadam degan 3ta model berdim. O'zimni tajribam asosida ularga shu bilimni gapirib berdim. Mani kameraga olishdi. O'sha narsani onlayn darslik qilishdi deb. O'shandan hamma tushgan pulni yana bu ham qozongan. Ikkinchi naborda keyin birinchi anaqa gruppadagi aytdiki, Hikmatga xijolat bilan aytishmadi deb. Hikmatga to'g'richining sizni qotgan ishingiz 200 ming turmaydi deb. Ancha qimmat turadi. Unaqa arzon etmang, odamlar tushunmaydi deb. O'zlariga olib olgandan keyin.
Bo'pti, qancha pul so'radi? Qo'rqmasdan uni oshiraverdi ishdi. Xullas, ikkinchi jamoada, hozir ikkinchi naborda 45 ta odam 600 ming dollar o'qishdi. Mandan faqat bir marta bergan darsim, bir oyda bir marta Zoom call qilaman. O'sha Zoomda ular bilan gaplashib, 2 soat gaplashaman. Xullas, mana shunaqa har xil yo'llar bilan keyin sponsorlik YouTube kanalimizda 5 ming ta odam ko'radi. Kompaniyalarga e'lon qilib, hikmat aka darsligida sizlarga bitta slaydlarni ko'rsatamiz, deyshadi. Ulardan ham pul olishdi. Xullas, bu prosta misol, xohlasa qiladi. Toshloq tumanidan turib, 3-chi kurs, hozir 4-chi kurs talabasi 15 ta jamoa shakllantirib, ham pul topyapti, ham qilayotgan ishini ko'rib o'zi yotadi. Nimadagi mashmani shuncha odam bilan tanishtirdingiz-da o'tdi. Hamma katta biznesmenlarning oldiga kelsa, "Ya Nuriddin, san shu nimadagan shogirdsan-ku, biz seni bilamiz", deydi. Katta davrlarga kirib ketyapti bu bola. Ya'ni mana xohlasa qiladi. Agar o'shanda yo'l yo'q, qiyin bu narsa qanaqa qilib keraman desa kira olmasdi. Lekin o'zi dadil qo'rqmasdan qildi, majburiyatini bajarib o'tdi, ujub ham tadbirkor bo'ldi. Model monetizatsiya qildi, hamma narsa boshida o'zini shogirdlik taklif qilganida qadriyat bilan kirganini hisobiga, o'sha qadriyat bilan shogirdlik bilmay ham, boshqasi ham hozir ancha bir joyga yetib keldi. Bu sizning birinchi savolingizga javob. İkinci savalı size kaydırabilir miyim? Kaçan adam özellikle biznesini bosa atıyordu. Sanki kalp var mıydı? Kaçın çöldü. Şimdi bana kısmen cevap verdim bu savalı size. Küçük gelemez dostum. Mesela kaçın hikayelerini, şu muvaffakiyet dağlarını işlemiz. Sizi bilmeniz hiç kaçan yeterli bu miydi? Management bo'yicha, marketing bo'yicha hech qachon 70 yoshli amakiga aylanib qolsangiz, sizda bilim kam bo'ladi. Agar siz kutsangiz, kutib o'tirasiz. Tadbirkor risk bilan ishlaydi. Ya'ni siz xavflar bilan ishlaysiz, risklarni qabul qilish darajangiz bilan farqlanasiz. Risk qabul qilganingiz sari bilimingiz ham yetib kelaveradi. Eng kerakligi siz shundan qo'rqmasangiz bo'ldi. Rahmat. Assalomu alaykum. Shunaqa avvalroq keyin shu kattakon rahmat. Demak, savol bo'ladigan bo'lsak, birinchi savol. Siz oila, partnyorlar, biznes, ish, umuman olganda hayotda balansni qanday saqlaysiz? Balansni. Ro'yidiki, kuniga 10 soat ishlab, 2 soat oilasiga ajratsa, misol uchun ota-onasiga yana 2-3 soat ishlatsa, u uning uchun qanaqadir muvozana. Kimdir uchun, mana ko'p investor do'stlarim bor. Kuniga 2 soat biznesga vaqt ajratdi. Bor yo'q. Deb qolgan vaqtini sportga, o'ziga, oilasiga, shaxsiy rivojlanishga sarflaydi. Shuning uchun bu yerda balans ideal muvozanat emas. Balans bu subyektiv narsa. Men ish boshlaganimda kuniga 15 soatlab ishladim. Aynan menejer bo'lib. Xitoyda yashaganimizda konteynerlarni yuklardik, o'zimiz shaxsan tovarlarni jo'natardik. Uxlamay chiqardik. Xullas juda qiyin davrlardan o'tganmiz-da, tadbirkor sifatida bu tabiiy narsa. Erishuvni o'zi bo'lmaydi, qiyinchiliksiz. Olimlar, mana olimlar to'g'risida gapirdingiz, olimlarning ishi juda qiyin. Olimlar har kuni mana shu kitobga, tadqiqotga, raqamlarga shuni boshini ko'tarmasdan ishlash kerak, nisbatan kam oyligi. Nisbatan-da, masalan, tadbirkor sifatida ko'proq pul topasiz. Lekin ko'proq narsa bilan risk qilasiz. Ko'p risk yo'qotishingiz mumkin. O'shaning uchun hammani o'zini professional aylanishga aylanish uchun sarmoya qilish kerak. Masalan, men hozir mumkin ishlasam bo'ladi, kamroq ishlab o'zimni pensionerlik hayot tarziga aylantirishim mumkin. Lekin meni murod maqsadlarimga to'g'ri kelmaydi. Meni misol uchun hozirgi rejalarimga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun men bor kuchim bilan ishlayman kuniga. Vaqtga oyligi vaqt ajratasizmisiz? Albatta deyman. Chunki men uchun hozir birinchi eng katta vazifalardan biri pul topish emas. Bu o'sha birinchidan farzandlarimni oliy ta'limga iloji boricha yaxshilab tayyorlab qo'yish. Katta qizim 16 yosh, hozir biz ingliz tilida o'qiydi, ingliz maktabida o'qiydi. Hozir bizning maqsadimiz keyingi yil o'qishga kirish. Bu juda ham katta bizning uchun prioritet. Men uchun, turmush o'rtog'im uchun, oilamiz uchun. Chunki u o'qishga kira olsa, xohlagan biz o'ylagan top 10 talik davomiz, jahon 10 talik kiradi degan maqsad qo'yganmiz. Kira olsa ertaga 5 yil 10 yildan keyin mendan pul ham so'ramaydi, menga kerak bo'lsa yordam beradi. Ertaga kelajagimizni biz ham misol uchun qanaqadir kattaroq yoshda bo'lganimizda jamiyat uchun, o'zimiz uchun maqsadlarimizga erisha oldikmi deganimizda ehtimolni oshiradi. Hozirgi bu yil. O'shaning uchun
Aytmoqchiman ki, u yoki bu hayotingizni qadamlarida siz uchun prioritetlar o'zgaradi. Eng kerakligi yaqinlaringiz bilan o'sha narsa kelishilgan bo'lish kerak. Turmush o'rtog'ingiz bu narsaga rozi bo'lishi kerak, chunki turmush o'rtog'ingiz eng yaqin sizning sherigingizda. Bu inson bilan siz ayol uchun turmush o'rtog'i bilan eri, o'g'il bola uchun ularning turmush o'rtog'i ayol. Bu eng katta tandem deb hisoblayman men. Chunki siz jamiyatni sog'lom qismi bo'lishingiz uchun turmush o'rtog'ingiz bilan garmoniyada yashashingiz kerak. Mani omadim turmush o'rtog'im o'zimni universitetdagi bitiruvchi, menga ko'p taraflarda yordam beradigan, har xil taraflarni bosib beradigan birimizdagi juda ham haligi kuchli bir sherimiz atsa bo'ladi. Hayotda sheri bo'lib omadimiz kelgan shunaqa bir bizani topib, bitta universitetdan chiqqanmiz va hokazo. O'shaning uchun bu yerda tandem, oilaviy tandem turmush o'rtog'ingiz bilan, farzandlaringiz bilan tandem, sheriklaringiz bilan tandem. Sherigingiz bilan sizni dunyo qarashingiz har xil bo'lsa, keskin tarzda konflikt chiqadi. Muzokara chiqadi, konflikt chiqadi va bo'linib ketasiz. O'shaning uchun sherik tanlaganda ham o'sha sizni muvozanatingizga, hayotdagi qadriyatlaringizga to'g'ri kelishi kerak. O'shanda menimcha hammasi yaxshi bo'ladi. Ikkita savol berdingiz, adashmasam. Ikkinchi savolingiz esim qoldi. Savolim 16 yoshdan 20 yoshgacha bo'lgan. Xatolar. Endi xatolar ko'p. Faqat xatolarni dars deb qabul qilish kerak. Xato qilishdan qo'rqish kerak emas. Chunki xato deb qarasangiz, ikkinchi qilmaslikka harakat qilasiz, lekin ikkinchi qilishdan qo'rqib qolasiz. Bu juda ham yomon narsa. Bizani jamiyatimizda eng katta o'zgarish kerak bo'lgan narsa bu xatolarga kechirimli bo'lish. O'quv joyida, o'quv maskanida, oilada, jamiyatda kechirimli bo'lishimiz kerak. Agar biz xatolarga kechirimli bo'lsak, xato qilishdan qo'rqmaymiz. Eng kerakli to'liq xulosa qilsak. O'shaning uchun xato qilishdan qo'rqish kerak emas. Ularni o'zimizga dars qilishimiz kerak va ulardan kelib chiqib to'g'ri xulosa qilishimiz kerak. O'shanda jamiyat ingliz tilida o'sha Nassim Taleb zo'r kitobi bor, anti-fragile, ya'ni anti-hrupkost. Raqobatbardosh bo'lamiz. Agar jamiyat sifatida kechirimli bo'lsak, ertaga shu xatolarni qilganimizda qo'rqmasdan anti-hrukkost shakllanadi, ya'ni anti-fragile bo'lishni boshlaymiz. Qadriyat bu juda katta savol. Hozirgi kunda juda ham katta tadbirkorlar, biznes egalari, umuman jamiyatda dunyoning kuchli tarafi insonlari qadriyat to'g'risida ko'p gapirishmoqda. Chunki qadriyatlar bizani ko'p narsamizni belgilaydi. Biznesda muvaffaqiyatimizni, qanaqa xodimlarni ishga olish, qanaqa loyihalarga kirish, qanaqa loyihalarga kirmaslik. Pul topish qiyin emas, to'g'risi. Pul topish qiyin emas, qadriyatlarga to'g'ri keladigan pul topish oson. O'shaning uchun o'zingiz uchun belgilab olishingiz kerak. Men bir xil aytadiki, ichkilik bilan ishlamayman deydi. Bu ularni qadriyati. Bo'ldi, demak, bu narsani olib tashlash kerak. Kimdir aytadiki, odamlarning sog'lig'iga ziyon keltiradigan ish qilmayman deydi. Bu ham zo'r qadriyat. Kimdir aytadiki, rivojlanish bilan bog'liq bo'lgan biznes qilaman deydi. Bu ham zo'r qadriyat. Tushunasizmi? Ya'ni hamma o'zini qadriyatini o'zi tarbiyasidan, dunyo qarashidan, qanaqa kitoblar o'qishidan kelib chiqib belgilab beradi. Bizning korxonamizda 4 ta qadriyat bor. Xolasiz aytib shuni asosida ishga odamlarni yollaymiz, shularni asosida sheriklarni tanlaymiz, shularni asosida xaridor tanlaymiz. Agar qadriyat to'g'ri kelmasa, bu odamlarga ishlamaganimiz ma'qul. O'shanda sizning bozorida aniq o'rningiz bo'ladi, o'shanda bu kompaniya sizning yuzi aniq belgilanadi. Yuzi bo'lsa, o'sha kompaniyani jozibadorligi oshadi. 4 ta qadriyatimizdan biri bu razvitie i rost deydi rus tilida, ya'ni rivojlanish bilan bog'liq. Agar jamoa rivojlanishga tayyor bo'lsa, biz bilan ishlash bitta yo'l. Agar yo'q, treninglar ko'p, seminarlar ko'p qo'yasizlar, men o'zgarmayman, funksiyalarim ham bu boshqa o'zgarish kerak emas desa, odam qanaqadir qovoqqa tushsa, biz ular bilan ishlaymiz. Ikkinchisi mas'uliyat. Podotchetnost i ответственность, ya'ni mas'uliyat. Agar men sizga so'z bersam, o'sha so'zdan chiqishim kerak. Agar men sizga pul qarz bo'lib qolsam, to'lashim kerak. Agar xodimlarimga ma'muncha mana narsa oylik beraman, mana bunaqa bonus to'layman, mana bunaqa bo'lsa mana shunaqa bo'ladi desa, mana shu narsani bajarishim kerak. Mana bu yilda rosa katta bizda tekshiruv bo'ldi-da. Qadriyatlarga mosligimizni o'zimizga tekshirib oldik va ko'p narsada shu narsani saralab oldik.
Üçüncüsü bu aslında buyan bitti bana tekşirildi. Kançalik kadrilerle yaşaşım. Demek ki kaydırı cöyde uyuvayız parasını kımayken bana. Yüzünden çok oldu. Bana saytımız gekirseydi, hfpartners.9 gekirseydi. Biz hani bizneslerimiz kursa kılıyam. Ve biz hani kadriyatımız bana. Integrity and responsibility, haligi masuliyet. Doimi rojlanış. Ha, hayot derecesini aşırış. Bizi gelişkenimiz ki, topadigan pulimizni faqat ta'sischilarning hayotini o'zgartirishga emas, xodimlarning ham hayotiga ta'sir qilish kerak. Shuning uchun biz o'zimizga maqsad qo'yganmiz, albatta xodimlarimiz boy bo'lishi kerak. Ya'ni xodimimiz o'zini shaxsiy mashinasi bo'lishi kerak. Xodimimiz ham o'zini kvartirasi bo'lishi kerak. Xodimimiz yilga bir marta kamida taqadir chiqib kelish imkoniyati bo'lishi kerak. Ya'ni bonus tizimi, oyliklari shunaqa belgilanganki, bir tarafi ano limonlar siqib xodimlarni tashib yuboradigan emasda xodimlar bizni bilan birgalikda boyish kerak degan belgi anaqa tizimni belgilab qo'yganmiz va biz ana motivatsion dasturlarimizga shu narsa kirib borgan. Mana involvement and result oriented, ya'ni natijaga qaratilganlik va vovlechenность, ana tarjima qilamiz o'zbek tiliga. Jalb qilingan bo'lish kerak. Ya'ni har gal savol beramiz. Qilayotgan loyihamiz nima natija beradi? Qanchalik hamma shu narsada ishtirok etyapti degan savollarni beramiz o'zimizga. Ya'ni korporativ qadriyatlar nimaga kerak? Korporativ qadriyatlar biznesda o'zingizni tekshirib turish kerak. Doimiy kerak bo'lsa har kuni o'sha savolni o'zingizga berishingiz kerak. Shu sizga vektor, shu sizga yo'nalish ko'rsatadi. Ayniqsa inqiroz paytida bu narsa juda ham zo'r qo'l beradi. Kerak bo'lmagan loyihalardan chiqib ketish, masalan, natija beryaptimi yo'qmi? Bermayaptimi bo'lib chiqib ketamiz. Hayotimizni, xodimlarni, bizani hayotimizni tarzini o'zgartiryaptimi? O'zgartiryapti, demak qilamiz. Rivojlanishga bizga sababchi bo'lyaptimi? Bo'lmayaptimi? Yo'q, undan ham kechib voz kechamiz. Va to'rtinchisi o'sha intizom, mas'uliyat. Bu narsa bizani javob bera olamizmi yo'qmi yoki va'da qilib qila olamizmi? Xullas shu to'rtta qadriyat asosida yashashga harakat qilamiz.